2023 yıl 1 fevral günü saat 02:00'larda Namangan viloyati Pop tumani Qamchiq dovoni hududida joylashgan Namangan yo'l patrul xizmati maskanida sohaya xizmatlar bilan hamkorlikdagi tekshiruvlar davomida Nexia 3 rusumli avtomobil to'xtatilganda transport vositasining yukxonasidagi quti ichida jami soni 238 dona psixotrop dori vositalari olib ketayotganligi aniqlanib, holat o'rnatilgan tartibda rasmiylashtirildi. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.